Atrof chiroyligini qara. Yaxshi. Nimasini aytasiz? Ha. Juda ham chiroyli ekan. Yoqdimi? Bo'ldi, qiling, yo'lishga qarang, bo'ldi. To'xtating, to'xtating. Oling chetga ketmas. To'xtating, pulingizni oling. Bo'ldi, men oling chetga ketmayman. To'xtating, to'xtating. Bolaga joy pulni qo'yib turing. Keling, siz bilan raqsga tushmoqchi. Keling. Yaxshi o'g'lim. Men bugun juda ham baxtliman. Ajoyib. Xursandman. Yaqinroq. To'xta-to'g'ri. Keling. Boyingizga tiz cho'kib, jonim fido qiling. Biz cho'kishingiz shart emas. Shundoq ham siz cho'kkandek turibsiz. Men siz uchun butun dunyo gullarini boyingizga sochaman. Gul berishingiz shart emas. Undan ko'ra pulini bersangiz bo'ldi. Men siz uchun bor-ku. Osmondagi oyni ham yurib qo'lingizga olib berishim mumkin. Raqsga tushamiz. Albatta, jonim. Faqat musiqasini men og'zimda chaldim. Maestro. Hey, qo'limdan chiqdi, men sizni aylantiraman. Aylantiramiz, kuyov bola. Xo'sh kelmang. Ketdik. Alo, hop. To'g'risi, mashinani juda yaxshi haydayman. Lekin mana bu xarapasha qatandir uchib kelib, mashinam labi bo'yiga yopishib qoldi. Yonimdagi qizni esa hali ismini ham bilmayman. U bilan tanishishga ham ulgurmadim. Kelin yaxshisi hammasini bir boshdan gapirib beraman. Aslida hammasi men ishga kirmoqchi bo'lgan kundan boshlandi. O'zim sizga telefon qilaman. Mayli, mayli, xo'p, xo'p. Kutaman. Xo'p. La'nat. Telefon qilarmish. Chopib. To'g'ri kelmaysan deb qo'yundan ko'ra. Tupurdim. Dokumentingiz yetishmayaptimish. Qancha dokument kerak yana? Namuncha bir ish topish qiyin. Boshdan yig'ib yuramanmi? Sizga unaqa qoliftalar yoqmaydi. Yoqmasmish. Sizlar yoqma deyla menga vapshe-ta. Mebel olaman, mebel sotaman. Uy olaman, uy sotaman. Birortasi ishga olaman deb yozib qo'ymagan bor-u? Ey. Oxirgisi, oxirgisi, oxirgisi. İşin kursun sen. Hale gel. Kayakı bu araman yine. Kayakı. Hale, ol yapsam mı? Yakşı, yak rogin. Kulüp ne yasayın? Kurun hemen. Şurada mı? Aha. Ha o'g'lim, hormang, hormang. Alisher. Ke, choy ichib ol. Hozir, hozir, oycha. Voy, voy, voy. Shicham shu qiliqinglar qolmadi, qolmadi-da. Kelsang-chi, o'zi ozib, yozib, shu bugun menga foydang tegyapti. Kelaqo bolam, kelaqo. Ha, endi nima deysiz, oyi? Ke, o'tir, gapim bor senda. Hozir, hozir, oycha, hozir, hozir. Oxirmoqlik, oxir. Keyin davom etirasan. A, bo'pti, davay, o'cha. Kelaqo bolam, kelaqo. Gap bor o'g'lim, gap bor. Qani, o'tir. Nima deysiz? Masa qilib ishlayotdim, oyijon. Charchamadingmi? Yo'q, e. Choydan. Bu ishlar menga cho't emas, bilasiz-ku. Biz dadang bilan maslahatlashib, seni uylantirmoqchimiz. Osh, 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 osh bo'ldi, vahima qilmagin. Kimga, oyijon? Mana, mana bu qog'ozga qaragin. Mana shu yerda qizlarni ro'yxatini tizib qo'yganman. Qaysinisini yoqtirsang o'shani. Oyijon, bo'lmaydi bularingiz. Surok o'tib ketgan. Voy, ha nega bo'lmas ekan? Nega bo'lmas ekan? Yo'q, yoqmaydi.
Hali o'zin yoqtirgan qizing bormi? Voy. Voy yaramas pishig'ey. Seni soddagina desam, hali shuna qashlar qilib yuribsanmi? Qani aytchi, kim ekan o'sha qiz? Dildoram. Menga qara. Fatima mi? Yo'q, u emas. Topdim. Ano popkasini ko'tarib yurardingki, Gulsara. O'shami? Yo'q, oyi, u emas. Ha, unda ishimni qizdirmasdan aytib qo'ysang-chi, bolam. Oyi, siz uni taniysiz. Taniyman? Kim? Kim ekan? Menga qara, ano Oyshaxonning qizimi? Yo'q. Qo'shnimiz. Rayhon. Rayhon? Voy. Axir u qip-qizil tentak-ku. Ojo, u tentak emas. Menga yoqadi. Ey, bolam, bilasanmi? Uni tentakligini butun qishloq biladi. Osmonga qarab yulduz sanaydimi ey? She'rlar yozadimi ey? Qolaversa u ish qidirib Toshkentga ketmoqchi. Toshkentga? Ha? Nima? Kim aytdi? Voy, butun qishloq biladi-ku. Yo'g'i? Koy shu rayhoningni menga qara. Men senga bor-ku. O'zingga o'xshagan sodda, muloyim, oq ko'ngil, mehribon qiz topmoqchi edim. Ojon. Men o'shani yaxshi ko'raman. Ojon, menga o'shani olib bering. Yo'q demang. Ey. Mayli. Bir gap bo'lar. Bor, ovqat tayyor. Qo'lingni yuvib-ke. Essiz. Bor. Qani sen ham chiq. Kela qo. Ey, o't bu yoqqa. Bora qo, tez kelgin. Sodagina bo'lam, a? Yaxshi, hujjatlar joyida hammasi. Lekin sizga qanday tushuntirsam ekan? Bizni agentlar, ya'ni 90 60 90. Bilasizmi? To'g'ri, buxgalter ham kerak bo'ladi. Sizga qanday tushuntirsam ekan? Bizda ishlaydigan agent xodimalarni yurish-turishlari, kiyinishlari. Umuman tashqi ko'rinishlari muhim. Men tashqi ko'rinishim bo'lmadimi? Tashqi ko'rinishingizga gap yo'q. Hattoki qandaydir yoqtirib ham qoldim. Demak, ishga qabul qilindimmi? O'zi ish o'rinlari ham to'lib bo'lgan. Lekin... Unda nimaga xodimolamiz deb e'lon berdinglar? Biz to'g'ri e'lon berganmiz. Lekin yaxshilab o'qigan bo'lsangiz, suhbat asosida, ya'ni suhbatdan o'tganingizdan keyin olamiz deganmiz. Ha, bu nozik qo'llar uchun. Suhbat uchun emas. Ko'ngil xushlik uchun chaqirdim denglar. Shunaqa desa ham bo'ladi. Suhbatmish. Bo'pti. Menga qarang. Bundan keyin e'lon beradigan bo'lsanglar, ko'ngil xushlik asosida deb yozib qo'yinglar. Shilq. Yaxshi gapirganing o'zingdan kelmasin. Dey burdan. O'shaning uchun quloqlik qilmaslik kerak edi. Ey, qana quloqlik? Nima deysiz? Qiz bola degan ishini nechni ochmaydimi? Daraq qilmang, o'g'lim yurmasdan. Ajab bo'lsin. Ey, don peshona, bundan keyin oyoq tagida o'ralashma. Yo'qol. O'zingni yo'qot. Kitsiz men mamma. Qo'polining oxirgi darajasimi deyman. Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Studiyamizning bugungi mehmoni bloger Feruz Muhammad. Bizga ish faoliyatingiz haqida aytib bersangiz. Ha, albatta. Men blogerman. YouTube'da intervyu TV degan kanalim bor. Kanalimda 1,200,000 yaqin obunachim bor. Agar sir bo'lmasa, daromadingiz haqida aytib bersangiz. Bir oyda qancha daromad topasiz? 10-15 million atrofida pul topaman bir oyda. 10-15 million bu juda ham katta daromad ku. Yoshligingizda kim bo'lishni orzulagan? 15 million? Bloger bo'lish kerak ekan unda.
Şunaka. Ben blogerman. I am blogger. Diyatka. Ana. Tak. Anteni yok mu ne bana? İşley. Vah. Ana. Rez. Canlı efir. Doğru olsam telefonumda. Ana. Vah. Yan anteni yok mu? Vah. Ana. Çakırık ha. Teşrif verdi. Salam benim. Tatbisiklerim. Bugün biz siz bilan to'g'ridan to'g'ri jonli efirni tabiat qo'yinda olib boryapmiz. Olaver qarang, kullaganini qarang. Jonli tabiat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Oo, ana mehmonjonlar kira boshladi. Nigor, Alish yaxshimisan? Oo, Nigor, salom. Yaxshiman, sinfdosh, qalaysan o'zing? Demak, Mastur, Alish qarzini qachon berasiz? Demak, chalg'imaymiz. Jonli efirda tabiat qo'yinida masa qilib deb oborib boryapmiz. U go'si bo'lmoqchi antenna yaxshi Bigzot. U hey, salom Bigzot. Hey. Ishlaringiz yaxshimi? Men Alisherman. Xolasiz, Alish deb chaqirishingiz mumkin. Bugungi jonli efirni men tabiat qo'ynidan olib boryapman. Sir bo'lmasa qayerdansiz? Qayerda? U Toshkentda. Qaysi rayon? Chilonzor. Zo'r joy. Qator to'ldi. Hey, Surjoy, nima ish qilasiz sir bo'lmasa? Blogger? Vo, Bigzojo. Men ham bo'lajak blogerman. Xudo xolasa siz bilan hali ko'rishib qolaman. Qayerda deysizmi? Tabiat qo'ynida. Xolasiz men sizni qishlog'imga taklif qilaman. Bu yerda maza qilamiz. Aylanamiz, baliq oviga boramiz. Tog'liga chiqamiz, cho'milamiz, muzdekkina bo'lamiz. Eng asosiysi, agar kelaman desiz, mabodo kelaman desiz, men sizga lokatsiya tashab qo'yaman. Location. Bor yo'q 40 minutlik yo'l. Hop deb chiqib kelasiz. Tushundingizmi, Bezojon? Endi haligi ishlarim juda ham ko'proq. Hali siz bilan ko'rishaman. Xudo xolasa va'da bera olmayman qachon ko'rishim, lekin tez orada ko'rishamiz. Men esa hurmatli podpisichilar, mana 7 ta bo'ldik. Salom, hozirgina qo'shilgan podpishiklar, men sizlarni toqqa sayrga olib chiqaman. Eng cho'qqisiga, eng cho'qqisida hatto qorlar bor. Qani ketdik. Ey, hammaga xayr. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshimisan o'zing? Yaxshi, rahmat. Aha, nima qilib yuribsan? Ish qidirib yuribman. Lekin hech qatti ish yo'q. Umuman topolmayman. Xullas, blogger bo'lmoqchiman. Blogger? O'shanga ishni nimadan boshlashni bilmayman. Tushunarli. Menga qara, mana sani tajribang bor-ku. Shunga nima maslahat berasan? Nimadan boshlay, nima qilay? Bilasanmi? Ochig'i men blogger emasman. Men tadbirkorman, deyman-a men. Qanasizlar? Bilaman. Bilasanmi, bu kasbim o'ziga yarasha nozik jihatlari bor. Men klient ko'nglini topishim kerak. Hozir hamma klientlarni ko'ngli nozik bo'lib ketgan. Sen maslahatim, sen o'zingga bir yaxshi blogger topishing kerak. Topkendi ham eng zo'ridan nomer adinidan bo'lsin. Keyin shogirdlikka tush. Nozik sirlarni o'rganda. Shunda yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Bo'ldi. Xullas, men shu ishni boshladim. Bo'ldi. Omad. Ko'rishamiz. Xo'p, sog' bo'l. Sog' bo'l. Xo'p, burningni ehtiyot qil. Dokumentlarim kerak bo'lib qolar. Ol, papkangni ol.
bo'lgan, bo'lgan. Ne? Nima qilish kerak shunda? Aka, hozirgi zamonda trendga chiqish uchun DT mana shu tepalikdan sakrashingiz kerak bo'ladi. Qarabsizki trendda soki? Tak, shartmi hozir? Ya, shart, shart aka, bosish kerak. Men hozir sakraganingizni so'ng qilaman, aka. Tushunarli. Demak, yidi. Yidi, yidi. Bo'pti, sen videoga olib tur. Bo'ldi, men sakrayman. Yo'q, aka, u yerda emas lekin, aka. Xullas menga trendda yurish to'g'ri kelmas ekan. Nu, ay. Ketdi. Bo'lmas ekan. Hey. Men hozir ishga kirish yo'llarini qancha qidirdim. Bir yilda butun respublikada qanchadan qancha talabalar o'qishni bitiradi. Bir qanchasi ish qidiradi sarson bo'lib. Men demak, shu narsa bo'yicha blogerlik qilishim kerak. Точно. Zo. So.